Nexia ki sonra yeni dostlarımız için yine bitti 2009 yılı işlep çıkardı. Yani 2019. Percep sonra yerler için bana sizler gel Percep. Telefon kısa arzankı veririz. Kudu kalırsa. 5 yarım bol yarım bana sizler gel las etti. Partil buluşum günü gün üstüge gelişil uğrarken. BMW bir yerine koyamaz. 5 Matisse 2009 yılı işlep çıkardı. Yani Nexia ki 4000 bol yarım. Kora kobul sonra yerler için. Aha bu 8000 iken bu 7800'ı. Kamını kıveririz. Murcal gayakır okulu batayım tez rafat uğradık. 31 gibi bir Matisse 30. 6 milyon kamı var. Turunç başladığı Cobalt sizlerge Best Matisse Hans Kozumuz yanında satıldı lan. 250 mi? Dildora Niyozova. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barcha-barchangizga yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Kuzatib borayotganingiz Vodiy Media kanali, e'tiboringiz markazi Zuhriddin Turg'onov. Aziz do'stlar, bugun haftani chorshanba kuni Qo'qon mashina bozoridan sizlar so'ragan avtomashinalarni, eng ko'p so'ralgan avtomashinalarni qo'ldan kelgancha syomka qilib kelishga harakat qildim. Demak do'stlar, bundan birinchi soat avval Mahmud Jovakim sizlarga bitta chiroyli videorolik taqdim etgan. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib o'tib ko'rishingizni tavsiya etaman. Videorolik yoqsa albatta like bosing va bizni kuzatishda davom eting. Demak, qadrdonlar, ko'pchilikning iltimosiga binoan albatta bitta monolog ham tayyorlab kelgan. Mana shu monologni ota-ona haqida. Monologni tinglaymiz, undan keyin esa albatta Qo'qon mashina bozoridagi videorolikni boshlaymiz. Ota-onasini yaxshi ko'radigan bolalar uchun ota-ona mavzusida bitta monolog. Marhamat. Ibratli hikoyalar insonni komillikka boshlaydi. Zuhriddin Turg'unovdan ibrat vaqti. Ko'pni ko'rib ochilgan ko'zlar. Goh yo'l bosdik, gohida tikan. Dunyo g'animat emas, do'stlar. Ota-ona g'animat ekan. Ko'zi aytsin, sochiga boqmang. U chehra, u qoshiga boqmang. Siz ham mendek yoshiga boqmang, ota-ona g'animat ekan. Ular kutsa kelmay qolamiz. Goh farzandlik qilmay qolamiz. O'zimiz ham bilmay qolamiz, ota-ona g'animat ekan. Daraxt ming yil yashashi mumkin, odam tugab borarkan sekin. Siz nima desangiz deng, lekin ota-ona g'animat ekan. Davringizda davron surasiz, o'zingizni o'ylab yurasiz. Ko'rsatadi, hayot ko'rasiz. Ota-ona g'animat ekan. Vaqtimizga ota-onalarimiz doimo sog'-salomat bo'lsin. Demak, mana shu monologimiz yoqgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni tavsiya etamiz. Eng yaxshi kanalning eng yaxshi obunachilari uchun eng yaxshi videoroliklarni Vodiy Media kanali taqdim etishda davom etadi. Biz boshladik. Rossiya Federatsiyasida yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga UZ Avtonomer 1 kompaniyasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif etadi. Xizmatlarimiz Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulay. Ma'lumotni Vodiy Media kanalidan olganingizni aytsangiz, sizlarga 10% chegirmasi ham mavjud. Nexia 1 so'rovga obunachilarimiz iltimoslariga binoan 2004 yilda ishlab chiqarilgan, yengil sepilgan ekan tashqarilar. Balonni holati yaxshi, hadoyini a'lo darajada dedilar. Birgalikda ko'rib chiqamiz. 2004 dedik, mana shuni ko'rsatib qo'yaman. Yo'q ekan. Xo'p, 2004 son stramlyor, akkumulyator yomon emas, gidravlika, metan va mana bu haddiga ahamiyat beringlar. Aka suyinglar butun nomerni? Balonlar yangi ekan. Pulti bormi aka? Pulti bormi? Mechgar pulti bor. Xo'p, 2004 dedik. Suyinglar butun. Salonchi xol poliklari bor, qilingan.
расход қимисиз 276 мингни кўрсатмоқда. 2 на аудио системаси, рычаг. И ички ҳолатлар ёмон эмас. Mana qadrdonlar. Temir metani bilan 80 talimi aka bu? 100 talimi? Ana zapas. Bo'lgan holatini ko'rasiz. Aka nech pul dedingiz? Kami bor. 5000 kami bor. Variant bo'ladimi yo naqdmi aka? Qanaqa mashinaga? Qanaqaga? Lasettiga bartel bo'laveradi. Xo'p, 5000 kami bor ekan, Lasettiga bartel bo'lishi mumkin ekan, ustiga kelishilar ekan. Varianti yo'q ekan unaqa summaga. Aka, nomeringizni aytib bering, bo'ldi. 94 kodi bilan 130. Nechi? 134. 70-15, to'g'ri aytdim? Ismingiz nima aka? Azbek aka, sog' bo'ling. Yana bitta Nexia 1, bu stalnoymi bu? Stalnoy. 2007-yilda ishlab chiqilgan dedik. Kraskasini qayta dedik aka buni? Kapotdami? Ha, kapot. Orqada. Xo'p, demak, 2007 Sonstramlor, rasxod bormi motor? Yo'q. Qilinmaydi. Qilinmaydi. Akkumulyator yaxshi, yomon emas. Yangi. Gidravlika yo'q, metan bor, temirmi nima? Temir. Temir metan. Bo'ldi, yopdik. Balonni ko'rsatamiz. Balon yaxshi, hadoychi. Hadi, hamma joyga javob. Xullas, bir so'z bilan aytamiz, chiqimi yo'q deng. Chiqimi yo'q. Aka, siz u yoqdan o'tasizda, orqasini ochib olsangiz, ko'rsatib qo'yamiz. Real Madrid. Audio sistemasi va mana shu o'tiramiz va ko'rsatib qo'ylik. 308000 yuribdi. Ne bo'lsa bo'ldi. Ortada sevgi qoldi. Shumkalar bo'lgan, zapaslar bor. Davkrat kuruchgacha bor. Dokument qanaqa aka? Davenistami yoki bo'lmasam? Davenistasiz. Xo'p. Endi aka mo'jizangizga yaqinroq qilib aytasiz. Bizda xaridorlar bor. Xaridorlar ketkizib yubormaymiz va o'tkiziramiz, xudo xolasa. Qancha? 5000. Dan kamini qilib berasiz. Qanchaga bermadingiz? 4700ga bermadim. 4700ga bermadingiz, 5500 kam bor. Varianti bormi yo'qmi? Xo'p bo'ladi. Nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 97lik. 97 kod. 624. 624. 03. 03. 67. 67. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling. Bo'ldi, xo'p, tushunarli. Demak, 2009-yilda ishlab chiqilgan, kraskalari qatlarda bormi? 3-5, 6 kapot bor. Kamaz kelib solmaganmi? Unaqasi men olgandan beri solmaganman. Qancha bo'ldi olganingizga aka? 1.5 yil bo'ldi. 1.5 yil bo'ldi. Xo'p, 2009-yilda ishlab chiqilgan, mana ko'rdingiz. Narxigan o'zi, to'g'ri. Shunday olib chiqildi. Ha, kecha maqsad Cobalt ko'rib qoldim, shuni olamadim. Xo'p, demak, Sons gibrid ekan aka, bu gidravlika. Demak, nimadir kamga o'xshayapti, mana shunda. Metan bor, temirmi nima? Temir. Motor rasxodi bormi yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Javob. Bo'ldi. 2009. Yangi balonning hadoychi hadoy. 14mi 15mi? 14. Vizgar put. Qancha yurdi mashinamiz? 5000. Ha. Undan keyin motor qilinganda, to'g'rimi? Yo'q, aka, men olganimdan 1 yil bo'lganmasin. Qilganingiz yo'q. Yo'q, rasxod bo'lib qolmadi motor. 597000 salonning holati, chixol poliglar. Nima bor? Mejikar bor ekan. Ha, mejikar pulti bor ekan. Bor, nimasi bor? Ana arqa old kamera bor. Yo'g'i? Video registrator, ha, mana.
katta kolonkalardan var ekan. Hı hı. E aka ochilmayapti da mana shu orqa. Bo'ldi. Nazarda kamera. Video registrator bor deyshti. Qani 100 talik zapas bor. Yozgi balonlarni qo'sh berilgan. Endi aka kobaltni olishimiz uchun buni tezroq sotishimiz kerak. Sotishni bir damir yo'li mo'ljalga yaqinroq qilib aytaylik. 5000 kam bor 4200 ga bermadingiz. Generallikda sizlar. Xo'p bo'ladi. 5000 kam bor 4200 ga bermadingiz. 2009 yilda ishlab chiqarilgan versiyaga. Aka, nomeringizni aytib bering bo'ldi. 91 kodi bilan 138 24 93. Nexia 2 so'ragan do'stlarimiz uchun yana bitta 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 ni birgalikda ko'ramiz. Kraskalari qatlarda aka? Kraskalari polni kamroq nima qilingan, o'ta kuchli emas. Xo'p. 2009 dedik. Yaxshi, rahmat. Ne bo'lsa, Atlanta akkumulyator, son stramlyor, простой, metan. Wow. Demak. Aka qancha yurdi bu? Yurgan. Простой dedik, mana ko'ring, chiholi, poligi. Zakarakamakda 532 000. Motor rasxoti yo'qmi aka? Yo'q. Orqasini ham ochib yuborsangiz bo'ldi. Orqalari yaxshi. Audio sistemasini ko'rdingizga umiddaman. Ha, 100 temir. Zapasi, pollari. Dokument qanaqa aka? Nima? Davenisda yurasizmi yo Davenisda generalnimi yo простоymi? Generalni. Aga o'tkazib yuboraman. Aha, xo'p. Endi aka, mo'ljalingizga yaqinroq qilib aytib, tezroq sotinglar aka. Aka 4200 desa bo'ladi. Naqd puli bor ularga. 4000 ga berib yuborsangizchi, xaridorlar bor agar. Xo'p desiz, aga bugun men o'zim bunaqa qilamiz, kechki payt telefonlashamiz. Ma'qul kelsa, qaydan siz o'zi? Besharg'dan. Besharg'dan? A, Besharg' tuman. Qaysi mahalla? U, ali Robqon degan joyga borganmiz. Ash tomonlarmi? Besharg'dan. Bo'ldi, xo'p, Besharg'dan siz, xullas. 4000 ga bo'ladimi, yo'qmi? 4000 ga. Oxir aka. Naqd, naqd. Naqdga bo'laveradi. 4000 so'm naqd sanaydigan, ochtir sanaydiganlar bo'lsa, berib yuboraveramiz. 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 4000 bo'lar. Variant qilib bermaymiz. Nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 97 kodi bilan 335 0692. Sog' bo'ling. Lasetti so'raganlar uchun yana bitta Lasetti 2008 108 motor 106. Ey, qanaqa motor bu aka? 106 koreyskiy. Ha, koreyskiy. Xo'p, demak, ABS bor ekan. ABS bor. Bormi? Bor, bor. Xo'p, konditsioneri metan petan yo'qmi? Metan bor ekan. Metan bor ekan. Gidravlika. Xo'p, metan. Bo'l, aka, oldin yopib qo'yuring. Qancha yurdi mashina o'zi aka? 420 000. Mana salonlar holati, poliga 420 000 deyapti. Paysiyasi bir ekan. Mana. Aka, orqasini ham ochib yuboring. Mana qadrdonlar, sizlarga Lasetti. Xo'p, 100 000 metan. 100 000 metan. Zapasi yo'qmi? Yo'q, zapasi. Polli yaxshi. Polli yaxshi. Butun ali. Noqamas. Urilmagan-di. Bo'l, aka, nechta pulli yapsak ekan o'zi?
Neç bildi yapız haken? 6000 diyor. Çizkik yakı beramız o zaman. Nama yakı beramız? Ozmaz otu beramız. Hop. Variantam kı beramız mı? Nakt ki. 6000 kem. Nakt sen edik olayı neç bilgi beri oramız? 5 yarım gen böyle oram. 5 ütki gibi bu miydi mi? 5 yarım trak. 5 üçge berilmeydi, bir hardoriz var, bir madiz. 5 yarım bularım anasıyla yıllas etti. Numer zat bir ya ki? 99. Aha, adaş komemiz 99 kodu bile. 606. 606. 2056. Doğru etti mi ki? Sağ olayım. Demek ki yine bitti las etti. 2013 yılda işler çıkarken. Ake kraskeler kanaka bunu? Oldun açıp kursat koyamaz mı? Yap bakayken Tom'dan pasta petrolleri bırakken şuna kadar yiyen malumatı verdi. Hop. Brusak kes. Ake bu bir mi? Paysası bir mi? Bir iki kılıngan. Hop Delcor hidravlika ABS metan bor. Motor asfot yok mu? Kaç yurtta ki bu uzunuz? 150. Pıltı bu ne işe gel? Çıxol bolik. 250 mi? Dildora Niyozova. To'g'risi obunachilar sog'lik tomonlama ozgina muammo bor. Sog'lik yaxshi emas, lekin sizlarga qo'ldan kelgancha bugun Qo'qon mashina bozorida syomka qilyapman. Kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rayman, to'g'ri tushunasizlar. Imkon bo'lsa Vodiy media kanalida ozgincha tanaffus qilish niyatim bor. Davolangan. Nech bildiyapmiz aka? 6700. Kami bor. Varianti ham bormi aka, naqdmi? Bankga bersa beriladi. Bankdan olib beriladi. Xo'p, 6700 kami bor, bankdan pul olib berilar ekan, 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Telefon nomeringizni aytib bering bo'ldi aka. 91 kodi bilan 688 264. Dokumenti o'zingizda aka? Sağ bo'ling. Yana bitta Lacetti. Lacetti ko'p so'ragan edilaring, iltimoslaringizga binoan ko'proq chiqarishga harakat qilmoqdaman. 2006-yilda ishlab chiqarilgan stavnoy rangdagi Lacetti. 1.6 motor rasxoti bormi aka? Motor ya rasxot qilinadimi oyoqda? Rasxot yo'q, yurilaveradi. Gidravlika Atlant. Demak, metan bor ekan. Qatti? Narigi tomonda, o'ng tomonda. Xo'p, pulti bor. Qancha yurdi aka mashina bu? Vodiy media. Xo'p, 230 ming chixoli poligi. Assalomu alaykum. Tog'a xormaylar. Kolonkalari bor ekan. Aka orqa ochilmadimi? Ochiq ekan-a? Bilmadim, hozir endi so'raymiz. Bu 90-tali. Zapasi, polini ko'ringlar. 2006 230 ming yuribdi. O'ng qanotda o'zi kraska dedi. Xo'p, aka nech bildiyapmiz o'zi? Ha, kamini qilib beramiz. Varianti bormi? Naqdga. 6,5 ming kami bor sizlarga, mana Lacetti. Telefon nomeringizni ayting aka. 90. 90lik 344 65 55. Dokument o'zingizdami aka? O'zlarining nomlarida ekan. Sog' bo'ling. Kobultdan chiqarmayapsiz. Aka, iltimos chiqaring uka deganlar uchun mana 2000 yili nechchi? 2014-yilda ishlab chiqarilgan 4-paysadagi Cobalt ko'ramiz. Metan, 1.6 albatta bular, ABS.
konteyneri bo'ladi, metan bor, aytdik. Kraskalar qanaqa buni? Orqa krilida petnosi bor. Orqa krilida petno. Qolgan joy toza. 7000. Xo'p. Ajiz sistemasi, avtomat, poligi bor. Ha, motor rasxoti yo'q-ni? Ochilmagan bo'lsa kerak. Ha, orqasini ochib yuboring, ko'rib olaylik. Mana 4-chi pozitsiyadagi Cobalt. Temir. Zapas. Pollar yaxshi. Damkrat kuch, hamma narsa. Dokument o'zining nomida. Mana. Xo'p, bu necha bildiyapsiz buni? 8 dan tushib beramiz. 8000 kami bor, 2014, 4-chi pozitsiyadagi Cobalt sizlarga 8000 dan o'tib berar ekanmiz. Variant bu ham o'sha 50 50 bo'laveradi, u yog'ini kelishiladi, 3 oy nar bergacha xolasiz, Devo avtomashin lyuboyiga bartel bo'laveradi. Nomer 90lik kodi bilan 306 20 05. Sog' bo'linglar. Qora Cobalt so'raganlar uchun 2013 yilda ishlab chiqarilgan Qora Cobalt bilan tanishib chiqamiz. Kapot va qanot. Qolgan joy toza ekanmish. Metan. Motor ochilganmi, ochilmaganmi aka? Flaplar qizib qo'yilgan. Lekin pulni ochilmagan, ha? Xo'p. Konditsioner ishlayaptimi? 2 ekan-a bu. 2013 dedik. Kraskasini aytdik va mana. Hadoyi? Hadoy zo'r. Baloni yaxshi, hadoy zo'r. Qancha yuribdi mashinamiz o'zi? 180. Adashmabsiz. Halol yurgan. Mana. 180 ming. Chexol poligi bor. Chexol poligi qo'yotmaysiz. Mana. Qora Cobalt so'raganlar. Generalnidamisiz, aka? Generalnidamisiz. Generalni. Mana shu 9 da bitadi. To'g'ri notaris. Notaris bo'lsam edi. Mana pollar yaxshi. Kelib turib, kamas olmagan. Yo'q. Zapas baloni bor. Xo'p, aka, nech bildiyapsiz? 7000. 7000 kamani qilib berasiz. Yaxshi. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Naqdga? Xo'p bo'ladi. 7000 kam bor sizlarga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt 2-chi pozitsiyadagi temir metan zapas balonlar bor. O'zi holati yaxshi. Optirib rasvod qilmasdan minadigan mashina. 7000 kam bor ekan. Aka, nomeringiz aytib bersangiz bo'ladi. 93 93 201 201 245 245. Sog' bo'ling. Ushbu epkamiz yili 2011 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Alyuminiy emas, chugunli motor dedi. 2011. Aka, o'tib oling. Balonlar yangi ekan. 2011. Xo'p, demak. Kalit yo'q ekan. Yurgan aytdisa, o'zi yoqda xaridorlar bilan unaqa qilib turibdi. Mana. Chugunli akkumulyator yangi, konditsioner. Buni ham metani yo'q ekan lekin. Mana. Mexanika lekin luk bor. Mana. Seni yana mana qadrdorlar, yana bitta Epica so'raganlarning iltimosiga binoan. Bunisining yili 2010 ekan. 2010. Hozir kraskasi so'rab olaman. Aka, qancha yuribdi bu? Shunday kalit ochib yuboring, kaliti bormi ekan?
ikkalasini ham yurganini bilib bering aka. Bunisi 2010 dedik. Alyuminiy motor bu. Xo'p, gidravlika, metan. Bunda metan bor ekan, Delkor. Bu $300,000 bunisi. Bunisichi. Bunisi nechi? $300,000 yurgan ekan. Nariga $180,000 ekan. Bunisi $300,000 ekan. Xo'p, bu 2010, nariga 2011. Orqani ochdim. Mana shu orqa g'ashlarni ham ko'rsatdi. Mana salik va xo'p aka, buni nech bildiyapmiz? Buni nech bildiyapmiz? Bir xil hammasi narxi. Ikkalasining ham narxi bir xil. Ha, buni 2011 dedik-a? 2011, bu 8000. Ha? Bu 7800 kelishtiramiz. Aha, bo'ldi. Bu 8000 ekan, bu 7800. Kamini qilib beramiz. Variant qilib beraveramiz dedik. Yarim puli borga 6 oygacha berishimiz mumkin. Telefon qilsin, naqd xaridorlar gaplashaveramiz. Aka, nomeringiz boshqatdan aytib berasiz. 98lik 121 9707. Inomarka so'raganlar uchun 1991-yilda ishlab chiqarilgan BMW birgalikda ko'ramiz. Aka, qayerdan ochardik buni? 91 ekan. Endi buni kraskalar bo'ladi. Mana bunaqa joyi bor. Bular 15 balon. Shuyoq ochilamidi o'zi yo u yoqdan ochilamidi? Aka, bular motori nechi bo'lardi aka? 500 ming. Xo'p, Atlant akkumulyator rasxoti bormi yo'qmi? Rasxoti yo'q. Shu yerda o'zimiz ustalar qilaveradimi mabodo? Konteyner yo'qmi? Konteyner yo'q. Benzin dozdami bu aka? 100 ga qancha edi aka? 9. Xo'p. 91 dedik. Aka, oldini yopib qo'ying, men salonlarni ko'rsatib turaylikchi. Salonlar yaxshi. Adi sistemasi. Kapot yopib qo'ying. Ha-ha. Orqalar, orqasini ham ko'rsatib beraylikchi. Buni kameralarni qilib qo'yganmiz. Qayerdan ochilardi bu? Qayerdan? Zapaslar bormi? Yastas qo'yilmaydi. Ha. Xo'p, aka, nech pul dedik? 3000 deyapti. 5000 o'tib beramiz. Varianti bormi, naqdmi? Yo'q. Qancha bermaysiz, aka? Sizlar kelishyapsiz. 1991-yilda ishlab chiqarilgan Inomarka, ya'ni BMW 5000 kam bor ekan, har xil so'ralyapti ekan, variant yo'q, naqdga. Nomeringiz ayting bo'ldi. 94 kodi bilan 556 8468. Lada Largus so'raganlarning iltimoslariga binoan 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kraskalari qanaqa buni? Kraskasi yo'q, toza. Motor qanaqa edi buni? Motor Renault 8 klapan. Aha. 8 klapan. Demak, kraskasi yo'q. Kraskasi, balonlari yangi. Balonlar yangi, hadoylari yaxshi. Hadoylari yaxshi. Pulti bor ekan. Benzin dozdami aka bu? Benzin dozdami? Yo'q. Anaqa metan gazda 65 talik. Ha? 4-chi pakalena gaz bilan. Xo'p, mana avtomashinaning ichki holati a'lo darajada urilmagan. Orqasini ochamiz aka. Mana do'stlar. Metan tagida? Tagida metan. Mana bittani ham ko'rsatib qo'yay mana. Mana zapas. Metan 65 talik. Bitta to'ldirsak qancha yuryapmiz bunda? 200-220 yuradi. 220 gacha yuradi. Xo'p. Endi boyaga aytgan gap. Xursak ham aytdi, tezroq sotkizib yuboraylik, buni ham bizni mashinalarga o'xshab dedi. Mo'ljalga yaqinroq qilib ayting, tezroq sotib yuboraylik.
9.5-8.5 atrofida ish bitaveradi. Ha, kelishilaveradi. Ozmoz yog'im-yog' bo'ladi. 9 ming kami bor, 8.5 atrofida bo'lar ekan. Nomeringizni aytib bering bo'ldi. 99lik. 362. 77. 99. Aka, o'z nomingizdan? O'zim generalnidan, xolisa generalni qoladi, xolisa 30 bo'ladi. Aha, xo'p, bozorni bersin aka, sog' bo'ling. Mana do'stlar, Malibu so'raganlarning iltimoslariga binon 2013-15 kraskasi toza. Toza. 57 ming. 2 mi bu aka? 2. Paysa 2. Diskalar qo'yilgan. 3ta diskalar qo'yilgan, 2 lyukli ekan. Opa, o'tib olamiz ha, shunda. Deb bozor etib. 58 ming yuribdi xolos aka. Lyuki bor. Salonlarning holati. Yaxshi, 58 ming yuribdi xolos. Benzin bo'lmasa kerak, benzin dozi bo'lsa kerak, ha? Metan bo'lmasa kerak. Xo'p. Gaz qo'yilmagan. Ko'rsam biladim. Hamla chaqadim. Malibu so'raganlar uchun Malibu. Hammasidan bo'lyapti, xudo xolisa. Aka, bu nechi pul ekan bu? Aka, 15 ming yurdi qilib. Ha, kamini qilib beramiz. 2013-ga 15, 58 ming yurgan xolos. Kraskasini toza dedik, 13-ga 15. Xullas 15 ming kamini qilib berar ekanmiz. Variant qilib beradi, yarim puli borga telefon qilsalaring gaplashaverar ekansizlar. Aka, nomerni aytib bering. 91 bilan 328 46 70. 91 kodi bilan 328 46 70 7. Bozoringizdan bersan kelar. Demak, qadrdonlar, sizlarga Captiva yana bitta tashqaridan olmoqdamiz. Egasidan ruxsat olgan holatda 2010-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 1 ni 3-chi paysasi, 3 kraska toza. Xo'p. Motor 3.2. Rasxoti? Yo'q. Kraskani toza dedik. 1 ni 3 deyildi. Qancha yuribdi o'zi bu? 220. Ocham kaltingiz bormi yo'qmi? Oching endi har dorga bunday to'liq ma'lumotni ko'rsatsa, xudo xolisa. Yuvilmagan, hali unaqa qilinmagan. Mana uyda turibdi, o'zini uyda ko'rsatmoqdamiz. Salonlarni ko'ringlar, avtomat ekan. Qancha yuribdi bu o'zi? 240 ming shuna. 240? Ochilmagan. Ochilmagan, rasxoti yo'q. 80 tali diyazi bor, 4-chi paketini injektorli. Aha. Bo'ldi, mana shu orqasini ham ko'rsatib qo'yamiz, bo'ladi keyin. Ha, bu yoqdan ham ko'rsatib qo'yina, mana. Mana sizlarga. 80 tali dedingizmi? 280 tali metan. Bitta emas, ikkita 80 tali metan. Endi mana shu zapasi bormi yo'qmi ko'rsatib qo'yaman. Zapasi qimillagan yo'q zapasi. Turibdi, zapasi bor. Xo'p, bu nechi pul? 13.5 ming. 13.5 mingdan o'tib beramiz. Variant ham qilib beramizmi? Faqat naqdga. Telefon qilsa arzon qilib beramiz, xudo xolasa. Nomeringizni. 97lik 37 11 51. 97lik 337 11 51. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 1-ni 3-chi sizlarga 2 ta 80 tali metani bilan yurganini aytdik, sizlarni kutib turibdi egasidan. Buni unionda oldik. O'rgatamiz. Xo'p, demak 2013-yil. 2013 kraskasi kapotni burchiga, qanotga shunday o'tgan. Mana shundami? Mana. Mana shunday bo'lgan. Shunday o'tgan ana. Bozorlarda bersin. Ey, assalomu alaykum. Omonmisiz? Sog'ligingizmi? Sarchay? Bo'ldi. Demak, balonlar. 3 dedingmi bu? 3. Nechi? Captiva 3. Xo'p, kraskasini aytib ko'rsatdik. Metan qo'yilgan yo'qmi? Qo'yilmagan. Yurganichi? 100 ming. Qani mana. Bloggersiz-a? 100 ming dedik, avtomat karovka. Mana, endi olib ketib qo'ying. Assalomu alaykum. Tuzumsiz. Rahmat, charchamayapsizlarmi? Zo'r. Benzin dozda. Benzin dozda. Zapaslar bormi aka?
KT3 2013 100 000 yurgan kraskasini ko'rsatdik. Aka dokumentni ko'rsatdik dokumentni ham. Xo'p. Genalni beraveradi. Mo'ljalga yaqinroq qilib aytib, tezroq sotinglar, necha pul? 15 ming kam bor. Qanchaga bermadik? 14 ming. 14 ga berilmadi, 15 ming kam bor. Xo'p, variant bir oygacha. Ozmoz yetmagani bir oy narveriga kelishilaveradi. Telefon nomeringizni ayting bo'ldi. 98 558 30 34. Sog' bo'ling. Yo 2004. A, Bes Matisi 2009-yilda ishlab chiqilgan. Aka, kraskalar qanaqa? Qanot kapotda bor. Balon yangi, yap yangi balon. To'rala baloni ham yangimi? Qanot, kapot. Kraska. O'sutirgan kraska o'zimi? Aha, xo'p. Demak, metan bor. To'rtali bo'ladi albatta Beslar. Energy akkumulyator yangi. Mana shuni bir uzoqroqdan ko'rsatib qo'y. Mana Best Matiz holati yaxshi a'lo darajada ekan. Yurganini ko'rsataman. Mana. Mana 402 ming AD sistema. Chexol yo'q, lekin poliklari bor ekan. Orqa ochildimi aka? Aka, kaltka ochiladimi orqasi? Ochilmadi-da. Orqasini ko'rsatib qo'ylay aka. Ana metana. Zapas yo'q. Aka, buni necha pul deyapmiz aka? Buni ham 4000 dan chiqadi. 4000 dan kamini qilib beraveramiz. 4000 kami bor. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Bes Matiz, rasxodi yo'q, sizlarga 4000 kami bor. Aka, nomeringizni aytib berasiz endi? Eshot, nomeringizni aytib yuboring. 90lik 300 343 7005. Bozoringizdan bersin. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashina. Aka, kraskalari qaytlardami? İşte kalinkada petnov bor, qolgan joyi toza. Xo'p. Balon yaxshi, hadoyni yaxshi dedi. Metan, ushali motor, rasxod yo'q. Xo'p, Delkor. Prostoy ekan bu, ha? Salonlar holati odam ko'p, sistema prostoy. Orqani endi kalta ochib beradi hozir. Metal bor. 65 tali. Zapas. Biz keldik akaga, har dollar ham keldi mana. 3800 kami bor ekan. Aka, generalnidamisiz? Chetda ishlatamiz. Chetda bitta uradi. Xom bo'ladi. 2009 3800 o'tib berasiz. Qanchaga bermadingiz? 3400. 3400 ga bermadingiz. Gendayerni so'rashdi. Nomeringizni aytib bering bo'ldi. 99. 99 kodi bilan. 474. 474. 22 20. 22 20. 20 ni o'zi? 22 20. 20. Sog' bo'ling. Nech pul oldi? 4300 ga mana shu Best Matiz hozir ko'zimiz yonida sotildi mana. Kimi 11 ga 12 ga odam xaridi. Odam million lekin sotuv yo'q. Kimi 11 ga 12 4300 ga sotildi. Damas bir so'ragan qadrdonlarning iltimoslariga binoan 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, endi bular kraska bo'ladi, polni bir kraska bo'ladi. Suyuklar butunmi, asosiysi mana shu. Suyuklar butun. Keyin motor rasxodi. Motor rasxodi, motor lahq qo'yilgan, yaqinda gilzavod qilingan. Motor qilingan. Xo'p, mosta ovoz bormi? Mosta bor. Mosta ovoz bor. Xo'p. Suyuklar butun deldi. Salon chexol poliklari bo'lgan ekan. Yurgan shart emas, audio sistema yo'q.
beshtalik mosta ovozida bor dedik. Mana bir uzoqroqdan qo'yamiz da, keyin. Mashinani ko'rsatib qo'ysak. Shunki bo'lganmi aka bu? Ha, shunki bo'lgan. Polni, a? Polni. Xo'p, polni shunki bo'lgan ekan. O'zi nechib bilyapsiz aka, mo'ljalga sal yaqinroq qilib aytasiz, har dor bor, o'tkazaylik. Kamini qilib berasiz. Savdo bo'ldimi? Qachiga bermadingiz? 31 ga bermadingiz, 36 million kami bor sizlarga Damas. Aka, nomeringizni aytib bering. 99. 99lik. 007. 007. 4875. Variantga berasizmi yo'qmi? Dokument o'zidan davenistamiz. O'z nomingizda. Sog' bo'ling. Percept so'ragan obunachilar bor edi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Percept. Dokumentalni zazor nomerini beraman. Hozir-hozir aka, men buni videoni olaylik aka. Qavullari yangi. 2019 dokumenti bor. Aka, bu uzunligi nechchi? 3.5 metr. 3.5? 3.5 ga 1 metr. Endi 1.5 metr. Xo'p. Nech bildingiz o'zi aka buni? Qancha million? 25 million. 25 million kamini qilib berasiz, a? Polni tent. 2019. Percept so'raganlar uchun mana sizlarga percept. Aka, nomeringizni aytib bering bo'ldi. Mana shu nomermi yo? Qanchadi? 90lik kodi bilan 576 36 88 93 641. Percept. Demak, qadrli do'stlar, yana bitta Nexia 1 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Shopper shopperda eshigidami? Shafyorda eshigida bor ekan kraska. Qolgan joylar tozami? Xo'p, demak 1.5 lyuks konditsioner. Ishlayaptimi konditsioner aka? Ishlatib olish kerak. Xo'p, demak, akkumulyator yaxshi, gidravlika, metan nima aka? Metan, temir metan. Temir metan. Xo'p, motor rasxoti bormi yo'qmi? Yo'q. Rasxot yo'q, bo'ldi, yopamiz.